Teci bu böyle kucu kucu kavuşunlar tuşuna kavuşunlar düşmüşler de kendim daha düşmüş tamam. Tonam biz gelin takmanıyım. Kerem Asil, yüde oturgan yakşıydı. Hata koydu. Kucu da sana bir yürüyüş. Yakşı içme akıbet top kemiydi. İmbar hapsız tabi. Guvohi bo'layotgan ingiz bir guruh ko'cha bezorlarining o'z qilmishlaridan tavbasi edi. Psixotrop moddalar ta'sirida o'zlarini sher bilishib, go'yoki ular uchun hamma narsa mumkindek, o'zlarini ko'cha egasidek tutishgan yigitlarning yarim tundagi ko'ngilxushligi uzoqqa bormadi. 2020-yilning 31-dekabr kuni soat taxminan tonggi 4:00larda jamoat tartibini saqlash hamda jinoyatchilikning oldini olish maqsadida post patrul va yo'l patrul xizmati xodimlari Chilonzor tumani Muqimiy ko'chasida xizmat avtomashinasida harakatlanayotgan vaqtida davlat raqami 01M624KA bo'lgan Matiz rusumli avtoulovning tashqi chiroqlarini yoqmasdan kelayotganini ko'rib, ularni ovoz kuchaytirgich vositasi orqali ogohlantiradi. Yo'l patrul xizmatidan sherigim komandir ekipajim to'xtating dedi. To'xtatdi, sherigim tushibdi. Shu sherigim tushgan paytida ulug'ga xodimini ko'rib turib, qarama-qarshi yo'nalishga o'tib harakatlanib davom etkazdi. Aviakassani oldiga jam qarama-qarshi tarafdan yurib oldik. Tirishdi-da. Kurdan qayrilik o'ngga, keyin sira riski chapga qayrila olmadi de, burulni yo'qotib qo'ydi mashina. Baldur ustiga qarab chiqib ketdi urilib. O'sha yerda mashina to'xtagandan keyin Hojakbar tushib ketdi. Sirazni tan xodimi bilan urushib ketdi. Hojakbar tushib, sigaysni bilan urushib ketib qo'l ko'tardi, keyin tushib mana urushib ketib qoldi. Matiz avtomashinasi ichida bo'lgan 4 nafar yigitlardan 2 nafari post patrul xizmati xodimiga tashlanib, uning bosh qismiga urib, so'ngra o'tkir tig'li qurol, ya'ni pichoq bilan hujum qilgan. O'tli tirli pichoq bor ekan qo'lida. Bizda 55-chi buyrug'imiz bor. Qurolga hujum bo'lganda, qurolga hujumni qaytarishmasa, qurollashim huquqimiz bor. Uni o'shalarni ko'rgan holda ular yoshligi bo'lgani uchun qurolni ishlatmadik. Og'zaki ogohlantirdik. Fuqarolar yoshligini inobatga olib, bizga qo'shimcha kuch yetib kelganligini ko'rgandan so'ng sherigimni ochish shassidan qaytardim. To'xtagandan keyin trans vositasini syomka qilgan vaqtimizda trans vositasining ichida burunga sepadigan kuchli psixodrom moddalar borligi aniqlandi. Ularni nima qilayotganini o'zlari bilmasdi. U bizni yo'limizga chiqib xavfli holat qilganining sababi shu deb o'yladik. Qo'shimcha kuchlar kelayotganini ko'rgan bezorlar voqea joyidan noma'lum tomonlarga qochib qolgan. Xodimlardan biri janjaldan so'ng oyog'ida kuchli og'riq sezganligi sababli tez tibbiy yordam xizmati shifokorlariga murojaat qilishgan. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida mazkur shaxslarning 2 nafari muqaddam sudlanganligi aniqlangan. Ulardan biri o'g'irlik jinoyatini sodir etganligi uchun sudlanib, tuzalish yo'liga kirishi uchun imkoniyat berilgan edi. Probatsiya xizmati tomonidan kechasi uydan chiqishi mumkin emasligi qat'iy belgilangan bo'lsa-da, cheklovni buzib yarim tunda ko'cha kezishi oqibatida yangi jinoyatga qo'l urgan. Soat 10:30 dan 6:00gacha ko'cha chiqish mumkin. Boshimga tushgan san ichingda ko'rinmaydi. Qiyashib o'pishayman. Xafat onam mo'ylanib. Qamalib ketsam nima qiladi deb bitta o'zlarida. Ichki ishlar xodimlari PPS, GAI xodimlariga qilgan qo'polliklar uchun bolam uchun kechirim so'rayman. Xalqimdan, prezidentimdan, men bolamni tarbiya qilolmaganimdan. Kechiringlar bolam uchun. Boshqa qaytarilmaydi. Iltimoslardan kechirim so'rayman. Siz u bizning xavfsizligimizni ta'minlash maqsadida qahraton qishning izg'iriniga qaramasdan tunu kun xizmatda bo'layotgan xodimlarning ham uyida oilasi va farzandlari ularning sog'-omon qaytishini kutishadi. Kichik serjant Husniddin O'rozovning aytishicha, uning xizmat faoliyatida uchrab turadigan bu kabi holatlarning aksariyatida yoshlarning beboshligi sabab bo'lmoqda. Bu yoshlarga birinchi o'rinda avvalambor ota-onasi tarbiyani kuchaytirishini xohlayman. Tergashini xohlayman. Qatta bola nima ish bilan shug'ullanyapti, nima qilayotganini bilishini xohlayman. Keyinchalik bilishimiz bo'yicha ular ota-onasi bilan yashamaydi. Ko'chada ko'p yuradi. Ular tergash kerak. Avvalambor hamma tarbiya birinchi oiladan boshlanadi. Biz uni qancha naqmasak ham oiladan yordam bo'lmasa bizga uning foydasi yo'q ular yoshlarni tarbiyalash. Mazkur holat yuzasidan Chilonzor tumani prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismi, ya'ni jamoat tartibini saqlayotgan xodimga nisbatan qarshilik ko'rsatib, bezorlik sodir etish alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.
Eslatib o'tamiz, ushbu moddada ko'rsatilgan xatti-harakatlarni sodir etgan shaxslarga nisbatan 3 yildan 5 yilgacha muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi belgilangan. Shu o'rinda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi fuqarolardan janjalni boshlagan shaxs, ya'ni Abduhakimov Hojakbar Tal'atjon o'g'lini qo'lga olishda amaliy yordam so'raydi. Uni ko'rganlar 102 yoki 98 128 1070 99 862 02 00 raqamlariga va yaqin oradagi ichki ishlar organlariga murojaat qilishlari mumkin.